singlimiz ayolni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki jannatda bir daraxt bor tanasi jannatda tomiri dunyoda kim agar uni tomiriga chirmashaydigan bo'lsa jannati bo'lmasdan qolmaydi sahobalar aytdilar otamiz onamiz fido bo'lsin sizga yo rasululloh tanasi jannatdayu tomiri dunyoda bo'lgan u daraxtni nomi nima dedilar silayi rahim dedilar ya'ni opa singil aka ukalardan hol ahvol so'rashlik dedilar <imit> keltiriladiki kimiki opasi yoi singlisini ziyorat qilishlik maqsadida hovlisidan chiqsa yerga oyog'ini qattiq bosmasin to opasi yo singlisinikiga borib uyga qaytib kelgincha nimaga deyilsa chunki u niyatiga qarab farishtalar uni oyog'ini ostiga qanotlarini solib turadilar agar oyog'ini yerga qattiq bossa farishtalarni qanotiga ozor berib qo'ymasin ziyorat qilguvchi yerni bosmasdan farishtani qanotini bosib borib ziyorat qilib kelar ekanda agar bir aka yoki bir uka bir ko'chadan o'tsayu o'sha ko'chada opa yoki singil yashasa shu hovlida mani opam yonki singlim yashaydi deb o'ng qo'li bilan ishora qilsa o'ng qo'liga do'zax xoram chap qo'li bilan ishora qilsa chap tarafiga butun tanasi bilan ishora qilsa butun tanasiga do'zax xoram deyilgan agar bir aka yonki uka opa yoki singilni ziyorat qilishlik uchun uyidan chiqadigan bo'lsa har bir bosgan qadamiga jannatdan bir bino qurilar ekan va har bir bosgan qadamiga yigirmata savob yozilib yigirmata gunohini kechirilar ekan qachongacha urdisa, borib uyiga qaytib kelgunigacha lekin shu narsa qiyomatga yaqin odamlarni orasidan yo'qalar ekan ko'rishmaydi bas, ko'rishadi marosimlarida to'y toy cho'g'larda ko'rishadigan bo'lib qolar ekan Qas qilib opamidi singlimidi deb ziyorat qiluvchilar kamayib qolar ekanda bu qiyomatni yaqin qolganligini alomati ekan insonni taqdiri ruhi yaratilishligidan qirq ming yil oldin yozilgan alloh taolo qalamni yaratib varaqni yaratib qalamga buyurdiki u kutib yoz dedi qalam bo'lsa ey robbim nimani yozay dedi de. alloh taolo aytdiki mani ilmimdagi dunyoga keladigan insonlarni taqdirini yozdi. qalam yozdi qalam ko'tarildi varaq quridi shu taqdirot o'zgarmaydi illo magan ham o'zgaradi duo bilan shu taqdirni o'zgartiradigan duo sohibi sohibalardan biri opayoki singil ekanda